O'simliklar oziqlanishi va o'g'itlar fanidan ma'ruza darsimiz o'simliklardagi fosfor va uning biologik ahamiyati. Ma'ruzachi Hakimova Nodira Xayrullayevna. O'simliklarda fosforning asosiy qismini fitin ko'rinishda uchraydi. Fitin o'simliklarning yosh a'zo va to'qimalarida ayniqsa urug'larda ko'p bo'ladi. Bukakli don va moyli ekinlar urug'ining 1-2, g'alla ekinlar urug'ining 0,5-1% fitin tashkil qiladi. ATF azotli asos adenin qoldig'ining uglevod riboza bilan hamda fosfat kislotaning 3-ta qoldig'i bilan qo'shilishidan hosil bo'ladi. ATF energiya tashuvchi sifatida oqsil, yog', kraxmal, saxaroza, asparagin, glutamin va boshqa bir qator organik birikmalarning biosintezida ishtirok etadi. Nafas olish, fotosintez va moddalar almashinuvi ATFning ishtiroksiz sodir bo'lmaydi. Uglevod almashinuvida fosfor katta rol o'ynaganligi sababli fosforning uyg'utlar qand lavlagida shakar, kartoshka, tugunaklarda kraxmal to'lanishiga mana shu ijobiy ta'sir etadi to'planishiga. Fosfor o'simliklarda azotli moddalarning almashinuvida ham muhim ahamiyatga egadir. Oziqlanish muhitida fosfor juda kam bo'lganda o'simliklarning poya va barglari o'sishdan to'xtaydi. Urug'larning mahsuldorligi pasayadi. Tashqi belgilar mana shu sifatda esa barg chekkalarining buralishi va binafsha tusga o'tishini ko'rsatish mumkin. Mana suratdagidek. O'simliklarda fosfor tanqisligi kuzatiladigan belgilarga qarab o'tsak, mana ranglari sarg'ayib, binafsha rangga kirib, qurib qolishi fosfor yetishmasligidan dalolat beradi. Tabiiy sharoitlarda o'simliklarning oziqlanish manbai bo'lib, o'rta fosfor kislota tuzlari xizmat qiladi. Metafosfatlarning ham to'g'ridan to'g'ri piro va polifosfatlar esa gidrolizga uchragandan keyin o'simliklar tomonidan o'zlashtirilishi aniqlangan. Mineral fosfatlar bilan bir qatorda o'simliklarni kam miqdorda bo'lsa-da, organik mana shu fosfatlarni ham o'zlashtiradi. Bunday organik moddalar jumlasiga fitin, glitserofosfatlar va nukleik kislotalarni kiritish mumkin. Ularning o'zlashtirilishi bevosita o'simliklarning ildiz tizimidan ajraladigan fosfataza fermentining miqdori va faolligi bilan bog'liq. Lekin organik holatdagi fosforli birikmalarning yutilishi haqida fikrlar bahsli bo'lib, shu kungacha to'la-to'kis isbotlanmagan. O'g'itlar tarkibidagi fosfor miqdorini laboratoriya sharoitida bir qancha usullar bilan aniqlash mumkin. Mana suratlarda ko'rsatib o'tilgan superfosfat tarkibida fosforni Bechera-Vangera usulida Wagner usulida aniqlash mumkin. Superfosfat tarkibida suvda eruvchan fosforni Schaefer usulida ham aniqlash mumkin. Mana suratlarda ko'rsatib o'tilgan yosh va tez o'sadigan o'simliklarda fosfor asosan meristema to'qimasida konsentrlanadi. U o'simlik ichida oson harakatlanadi va qari to'qimalardan yosh to'qimalarga ko'chadi yoki reutilizatsiyalanadi. Ekinlarning mana shu pishib yetila boshlagan sari o'simliklar tarkibidagi fosforning bir qismi urug' va meyvalarda g'allasimonlar urug'ida 50%gacha yig'ilib boradi. Mana suratlarda ko'rsatib o'tilgan barg tarkibidagi fosforning ancha qismi kuzgi javdar bug'doyda 15%, salatda esa 22% fotosintezni amalga oshiruvchi xloroplastlarga to'g'ri keladi. Fosfor tanqisligini belgilari haqida gapirsak, tamakining fosforli ochiqishi sharoitida barglar poyaga nisbatan to'g'ri burchak hosil qilib joylashadi. Plastinkasi go'yo cho'zilganday bo'ladi, uzunroq va torroq bo'lib qoladi. Fosfor tanqisligida ekinlar hosilining pishib yetilishi kechikadi. Agar fosfor ortiqcha bo'lganda esa o'simlik yaxshi hosil hajmidagi mahsulotlarni mana shu to'plab ulgurmay tez pishib qoladi. Vaqtdan oldin tez pishib qoladi. Fosforli uyg'utlar eruvchanligi va o'simliklar tomonidan o'zlashtirilishiga qarab 3 guruhga bo'lib o'rganish mumkin. Bular birinchisi suvda yaxshi eriydigan fosforli uyg'utlar, ya'ni oddiy superfosfat va qo'sh superfosfat. Ikkinchisi suvda kamroq, lekin kuchsiz kislotalarda yaxshi eriydigan uyg'utlardir. Pretsipitat, Thomas Schlag, ftorsilantirilgan fosfat, termosfosfatlar kiradi. Uchinchisi suvda umuman erimaydigan kuchsiz kislotalarda ham kam miqdorda eriydigan fosforli uyg'utlar hisoblanadi. Fosforit, uni, suyak talqoni bular misol bo'la oladi. Fosforli uyg'utlarga mana qadoqlangan nimasi ko'rinishda rasmlar, suratlari mavjud. Fosforli uyg'utlar xomashyoga kislota bilan yoki
termik ta'sir etish orqali ishlab chiqariladi. Ayrim murakkab fosforli o'g'itlar polifosfat kislotalar asosida olinadi. Dunyo miqyosida birinchi mana shu guruhga kiradigan fosforli o'g'itlar ko'p ishlab chiqariladi. Superfosfat. Bu tarkibida ana shu bir vaqtning o'zida kalsiy, monofosfat, kalsiy, difosfat va erkin fosfat kislota kabi o'simliklar o'zlashtiriladigan fosforli birikmalar kiradi. E'tiboringiz uchun rahmat.